Yo, what's up, nigger? Bo'ldi obunachilar. Bugungi videoda sizlar bilan birgalikda mana shunaqa xarobas chiqqan joyda o'z imperiyamizni yaratamiz. Bo'ldi, albatta video juda qiziq bo'ladi. Oxirigacha ko'ringlar. Va sizlarni bu xarobas chiqqan joy bilan tanishtirsam. Bo'ldi, bizga ancha jiddiy ish berildi. Ko'rib turganingizdek, hamma joy xarobas chiqqan. Bu yerda zombi apokalips bo'lib ketgan. Xo'p, mana bu yerga qarasak, bo'ldi, qaranglar. Mana bu yerda uje boshqa odam o'z sivilizatsiyasini boshlab bo'lgan. Bu yerni qaranglar, dahshat, chotki bo'lib ketgan. Hamma o'z ishi bilan o'rab. Bo'ldi, endi biz o'z imperiyamizda davom ettirishimiz kerak. Korchi bo'ldi, men hali umuman joy qilganim yo'q, joy tanlaganim ham yo'q o'zimni imperiyam boshlash uchun. Va bugun sizlar bilan birgalikda hammasini qilamiz. Va qayerda yashab qolish mumkinligini o'zimiz topib, o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Obunachilar, bu yer juda dahshat. Bu yerni hali sizlar ko'rmagansizlar, qanchalar dahshatligini. Qaranglar bo'ldi, bu cheksiz zombi apokalips bo'lib ketgan. Hamma joy buzilgan. Bo'ldi, bu yerda yashab qolishning ehtimoli 0% ga teng. Va bugun biz ham mana shu yerda o'z imperiyamizni quramiz. Bo'ldi, bu yerni qaranglar. Obunachilar, bizning oldimizda hali juda ko'p narsa kutib turibdi. Birinchi o'rinda biz sivilizatsiyamizni boshlash uchun yaxshiroq joy topishimiz kerak. Bu yerning hammasi xarobas chiqqan. Cho'li joylar ekan, lekin qayerda sivilizatsiya boshlasak bo'ladi? Obunachilar, biz birdaniga ko'tarilib keta olmaymiz. Chunki bizning bu yerda ko'tarilishimiz ancha qiyin bo'ladi, ya'ni rivojlanishimiz. Va bizda juda ko'p modlar bor. Ko'rib turganingizdek, mashina modi, qanaqadir strukturalar va jetillar modi. Har xil jetillar bizani kutib turibdi, bolalar. Xo'p, qayerda sivilizatsiyani qilsak bo'ladi? Ko'raylikchi bu yerni. Wow, what the fuck? Kutubxonaga kelib qoldim, bolalar. Bu yer bo'lmaydi. Bu yer o'sha yaxshi joyga o'xshayapti. Birdaniga ko'tarilib ketishimiz mumkin. Biz qiyin ko'tarilishimiz kerak, bolalar. What the fuck? Ko'rib turganingizdek, biz ketaveramiz. Ancha joy bu yerda buzilib ketgan. Chunki bu yerda zombi apokalips bo'lib, barcha o'lib ketgan va mana bunaqa o'zini sivilizatsiyasini boshlagan odamlar tirik qolgan. Endi bizning navbat, bolalar. Ana bu yerlarga boraylik-chi, nimalar bor ekan? Wow, mana bu yerni. Katta bino, garaj uchun dahshat joy ekan mana shu yer. Zinalar. Okay, yaxshi ishlangan. Okay, bolalar, men ancha o'ylanib mana shu yerni tanladim. Bu yerni qaranglar, qanchalar dahshat. Korchi bolalar, sizlarga bu yerni tanishtirib o'taman. Bizning territoriya faqat mana shu yer, mana shu ikkita tomon. Mana bu daraxt ham bizanikiga kiradi, mana bu yerda chiqib ketish joyi va mana bu yerlar ham bizaniki. Ammo lekin biroq biz mana bu joyga o'ta olmaymiz. Chunki bu boshqaning mol-mulki. Biz bu yerni ham hali egallab olishimizga ancha bor. Chunki bu yer kutubxona, boya kirgan joyimiz. Bu yerga qadam ham bosa olmaymiz va endi biz o'z sivilizatsiyamizni mana shu yerdan boshlashimizga to'g'ri keladi. Qanday kichkinagina territoriya va biz ancha rivojlanib ketamiz. Videoning davomida bo'ladi. Oxirigacha ko'rishinglarni tavsiya etaman. Xo'p, obunachilar, bizga birinchi o'rinda uy kerak. Okay, bolalar, biz uyni qayerdan qursak bo'ladi? Birinchi boshlanishimizga, bolalar, bu tarixga qoladi. Biz birinchi qurgan uyimizni mana bu yerda ochiqroq. Bu yerlarga hali qursak bo'lmaydi, chunki ochiq joydan uy bo'lmaydi. Shuning uchun ichkariroqdan quramiz. Ya'ni mana bularni ham joyroq joy qilishimiz kerak. Birinchi uyimizni biz mana shu tomondan qursak bo'ladi. Chunki bu yerni qaranglar, burchak ishni boshlasak, uy ham deb bo'lmaydi. Men qurayotgan narsamni ozgina oddiyroq qilishimiz kerak. Bu mana bular devor emas ekan, qaranglar. What the fuck? Demak, bu yerga qo'ymaymiz. Yo'q, mayli necha. Bolalar, men oddiyroq joy quraman. Ya'ni bu yerda birdaniga uy qurib keta olmaymiz-ku. Chunki biz bu yerda zombi apokalipsda rivojlanyapmiz. Obunachilar, hali sizlarning ham fikringlar bu yerga qiziq bo'ladi. Chunki biz nimalar qurishimizni bilmayman. Men bilmayman. Sizlar kommentda o'z fikringlarni qoldirishinglar mumkin. Mana bularni yo'qotib olsa, jirkanch. Okay, bu juda kichkina bo'lib qoldi-ya. Ozgina kattatiraylik. Sal zo'rroq uy, lekin uy ham deb bo'lmayotgan uy quramiz. Tushunmadinglar? Korchi bolalar, biz boshlanishimizga mana shu yerga bitta jetel qo'yib olamiz. O, Mayra, qiz bola jetel tug'ildi birinchi bizani. Bu sening mol-mulking qurilyapti. Joy ketib qolma, tushundingmi? To'xtanglar. Asab tiymasligi uchun buni mana bu yerga boylab qo'yamiz. Sen ketib qolishing mumkin-da boshqa joylarga. Mana shu yerga jim o'tdi, tushundingmi? Bashcharingga qilib qo'yadimi? Sen birinchi bizning aholimizsiz. Mainstax? Bu yana qanaqa server bo'ldi? Do'stingiz bilan o'zbek server qidiryapsizmi? Da, bu oddiy reklama bo'lishi mumkin, lekin siz bu serverga kirsiz, qaytib chiqa olmaysiz. O'zbeklar bilan Bitwars yoki do'stlar bilan 3-jahon urushi. Yoki do'stlar bilan tinchgina vijvaniya qilishni xohlaysizmi? Va anarxiyada do'stlaringiz bilan kuchaymoqchimisiz? Siz bu yerda har xil ishlarda ishlab, narsalaringizni sotib pul topasiz va kuchayasiz. Undan so'ng do'stlaringiz bilan boshqalarning bazasiga hujum qilishingiz mumkin. Anarxiyadagi har xil droplar va katta jang. Bu serverga telefon va kompyuterda kirishingiz mumkin. Server IP'si komment va opisiyaniyada bo'ladi. Mainstax sizni kutmoqda.
Okey bolalar. Endi buni uyini qurishni boshlasak. Okey. Xo'p, mana bu yerga sig'maykan u necha mana. Endi tomni qilib olsak, bizada aytgancha dahshat modlar bor bolalar. Mana buni qaranglar. Yangi strukturalar, ya'ni bu oldingiga o'xshamaydi. Bu yaxshirog'i. Okey, bu bilan ishimiz juda osonlashadi. Endi bu yer juda kichkina bo'lgani sababli sen ozgina torroq joyga yashaysan, Mayra. Mayra? O isming ham o'zingga mos olgan turishing qarab. De yotoqxona kerak bunga. Mana bu yerdan yotoqxona qo'yib beraman senga kirishdan uxlashing uchun. Mana bunaqa qilamiz-da. Eshik qilmaymiz. Birdaniga eshik bo'lmaydi. Chunki bu yerda sivilizatsiya boshqacharoq bo'ladi bolalar. Oldingida uy qurib taylar, dahshat qilib taylar emasligimiz kerak. Okey, mana bu yerga bitta, mana bu yerga bitta va o'rtaga ochiq turursin o'rta. Ja bo'lmasa mana bunaqa qilib qo'yamiz, chiqib ketolmasligi uchun. Stop. Mana buni buzib taylaylik. Mana bolalar, dahshat. Takoy bo'ldi. Bu sening birinchi uying. Ozgina yaxshi bo'lmasa ham atak chotki. Hali ichiga buni narsalar qo'yishimiz kerak. Xo'p, bitta sandiq qo'yamiz, narsalarni hisob qo'yishing uchun va kirish chiqishni mana bunday qilamiz. Bular kira oladimi? Necha kerak emas. Va bitta yorug'lik qo'shsak bu yerga. Okey, qayerdan? Mana bu yerga bo'lursin. Okey, mana bu yerga turadi. Va birinchi uyimiz tayyor bo'lmaydi-yu, ichiga yana nimalar qo'shsak bo'ladi? To'xtanglar. Bu qiz bolaligi uchun o'zi rostdan qiz bolamisiz yo o'g'il bolaga almashtirganmisiz ismini? Shuning uchun binafsha qilaveramiz. Mana bu yotoqxonani endi necha o'g'il bola emas va har xil strukturalar qo'yishimiz kerak biza. Pechka, okey, pechkani mana bu yerdan qo'yaveramiz. Men tayyor sening uying. Boshqa hech nima qo'shmayman, chunki biza hali endi boshlashimiz sivilizatsiyani, tushundingmi? Xo'p, menga yana bitta idea keldi. Mana buni mana bu yerga qo'ysaychi, buni o'rniga. Okey, endi chotki bo'ldi, qaranglar. Go, kechqurun qilib ko'ramiz, ha. Okey. Endi kech bo'lyapti. Wow, kechqurunni vibe boshqachada, ha. Qaranglar, binafsha bo'lib ketyaptimi? Okey, bu bizlarning birinchi sivilizatsiyamizning uyi bo'ladi bolalar. Hali biz mana bu yerlarga ham dahshat narsalar qurib taylaymiz. Mana bu tepalarga ham qurishimiz kerak. Tepalarda ham joylar bor bizada. Okey, mayli sen bu uxlar. Ketib qolma lekin joyga. Okey, bu ham yotoqxonasi yotdi. Xo'p, bola, endi bunga biz kasb qo'yishimiz kerak. Hozir turadi bu. Tura, ertalab bo'ldi. Shuncha ham yotadimi odam? Qanaqa kasb qo'ysak bo'ladi? Bizada bola yangi kasblar ham bor. Mana bu yerga qarasanglar, mana dahshat kasblar bor. Tura, seni ishing kutyapti. Tur, obunachilar, mana buni qaranglar. Yangi narsalar, shakar sotadi va buni sotib nima qilasan? Tur, ertalab bo'ldi. Va qanaqadir yana nima bu? Suv sotar ekan bolalar. Dahshat, bu g'avvos ekan. Okey, bularni keyinchalik qilamiz. Hozircha oddiylari ham bo'laveradi. Okey, sen ketib qolmasliging uchun sen kim bo'lasan? Suzuvchimi? Baliqlar sotasanmi? Okey, baliqlar sotayotgan odam bo'ldi. Bu birinchi ish kuning. Shuning uchun uxlar mayli necha. Obunachilar, endi biza nima qilishimiz kerak? Yaxshiroq joy qilishimiz kerak. Ya'ni biza mana bu yerga zina qilamiz. Xo'sh, qayergacha qilsak bo'ladi? Mana bu yerda bizaning ikkinchi qavatimizda bo'ladi bolalar. Hozir men mana bu bilan quray. Bunaqa qilsak, короче, mana bolalar. Mana shu yerda bizaning ikkinchi qavatimiz bo'ladi. Sal uzoqroq qilay mana bu yergacha. Okey, mana buni olib kelaymiz. Xo'p, endi bu yerga chiqish joyi qayerdan bo'ladi? Chiqishni mana bu yerdan qilaveramiz. Oxirigacha chiqib ketaveradi. Okey. Bu ikkinchi qavatda ham biz yetillarni boqishimizga yaxshiroq sharoit qilishimiz kerak. Xo'p, mana bu yerga chiqqanimizdan so'ng mana bu yerda nima bor? Bu kutubxonaga o'tib ketish joyi ekan. Bu yerga o'tishimiz taqiqlangan bolalar. Shuning uchun bu yerni yopib taylaymiz. Lekin bolalar bizaning devorimizni buzib taylasak bo'ladi bir qavatini. Chunki uning orqasida ham devor bor. Mana bu yerni yopib qo'yish kerak ekan. Bolalar, biz keyinchalik ham dahshat ko'p yerlarni egallab olishimiz kerak. Xo'p, hozircha biz o'z territoriyamizni yopib turamiz. Ya'ni mana hech kim chiqib keta olmaydi menimcha. Okey, sakrab chiqib keta olmas ekan. Mana bu yerni ham yopib qo'yamiz. Chunki qaroqchilar ham, zombilar ham kelib qolishi mumkin. Shuning uchun biz o'z territoriyamizda birinchi yopib, keyin boshlashimiz kerak sivilizatsiyamizda. Xo'p, mana bu yerga keyinchalik o'tamiz. Lekin bu yer ham bizaning territoriya bolalar. Lekin bu yerni yopib qo'yishim kerak. Keyinchalik o'tamiz bu yerga. Okey, endi biz ishni boshlasak, bizga svit kerak. Torch. Okey, mana bu yerga bitta va mana bu yerga bitta. Va biz sivilizatsiyamizda ozgina ko'paytirishimiz kerak. Boshda bolalar 4 tagina jetil bizga yetadi. Bularga ham hali biz uylarni qurishimiz kerak. Aynan 4 kishiga mana bu yerlarni buzib taylasak, chotkiroq qilishimiz kerak bu yerlarni. Okey, zinani joydan qurilmas, sal bu yoqdan qurish kerak ekan. Mana bu yerni buzib taylaymiz. Chotki bolalar. Sizlar bir-biringlar bilan bitta yotoqxonaga shuncha talash, hali ertalab-ku. Ertalabdan uxlaydi bular, ish yo'qmaslar. Mana bu yerni to'g'rilab qo'ysak, chotki va mana bu eshikni ham bu tomondan qilamiz. Mana bu tomonni yopib taylaymiz. Qiziqaman-da, sizlar uchun video chiqarsam, sizlar videoni ko'rib kanalchalarimga obuna bo'lmasanglar. Nega? Shu plus oq tugmachani bosib qo'yish qiyinmi? Kanalga qancha obunachi ko'paysa, kuniga video bo'laveradi. Shuning uchun plus tugmachani bosib qo'ying.
Chotki. Bu yerga ham reshotka qo'yamiz. Bu bizning ikkinchi qavatimiz va birinchi qilgan ikkinchi qavatimiz bo'ladi. Mana bu yerni yopib tashlash kerakmikan? Yo'q, yopmaymiz. Yaxshiroq g'oya qilamiz. Mana bunaqa qilib qo'yamiz bolalar. Mana chotki endi. Ko'p joyini o'zgartirmaymiz. Endi bolalar, sizlarga mana bu yerda uy qilib beraman. Hozirchalikka. Bular erkakmi, ayolmi bilmadim, shuning uchun oddiy o'qdan qo'yaveraman. Kim ismini bilmayman u aholilarimni. Elvin, Ronni, bu o'sha Maryam desming. Qolib tur, Flos. Mayra ekan, Mayra. Mana kim yotayotgan? Tur, kimsan sen? Ted. Okay. Uchovingga mana bu yerdan yotoqxona qo'yib beraman. Birovnikiga talashmanglar. Bu yoqqa keling. Voy, nima qilyapsizlar? Mana yotoqxonalar mana nega? What the fuck? Necha bitta uyga bo'lib turursinchi? Bularga ham kasblarni keyin qo'yamiz bularga. Okay, mana bu o'zi yotoqxonasidan bu yoqqa keldi. Ana ular egallovlar-da yotoqxonasi. Tipada bolalar nima qilamiz biz tipani? Qanaqa kasb qilsak bo'ladi tipaga? Mana bu kasbmikan? To'xta, shoshma. Kasbmi bu? Yo'q, tipaga nima bor? Tipaga hech nima yo'q. Bu kasb emas ekan. Ana ham bor yotoldi. Xo'p, bu-chi? Bu ham kasb. Bu kasb ekan, okey bolalar. Biz tipani pechga joyi qilamiz. Pechkalar kasbiga bir kishini qo'yamiz keyin. Va tipadan barcha ovqatlarni qizdirib, o'zini narsalarini qilaveradi. Ovqat joyi bo'ladi tipa. Xo'p, mana bu yerga olib tashlasak, bu yerni bu yerga, mana bu yerni olib tashlaymiz. Ikkita pechka ham qo'yib qo'yamiz bu yoqqa. Pechkalar bo'lgani uchun bu yer, shu uchun pechkani ko'paytirishimiz kerak biz. Har xil narsadan qo'yamiz. Mana, menimcha yetadi. Va mana bu yerni yopib tashlashimiz kerak. Ikkita bunaqa va bu yerga reshotka. Okey, chotki. Bu yer yotayotgan. Nimaga brat? Yaxshi yotibsizmi? Kimdir kelsin bu yoqqa. Bashiraylar yo'qmi? Yotishdan boshqa narsa bilmaysan, bu yoqqa ketasiz. Bola bilanchilar biza jetilni chilagimizga solib oldik. Mana bu yerga sen ega bu. Okey, tushunarli. Va senga bu yerga bitta yotoqxona qo'yib beraman. To'xta, bu yoqqa yotma. Yotsang giysan. What the fuck? Turay garang. Ke seni yotoqxonaning tepada bo'ladi. Xo'p, bu yerga qayerdan qo'ysak bo'ladi? Hozircha bu noma'lum. Uy qilishni o'ylamanman bunga. Faqat shu yer qilib qo'yman. Yo'q, bolalar ozgina bu yerni ochamiz-da. Kichkinaroq house qilib beramiz bunga, uycha. Menimcha yetadi. Okey. Mana. Xo'p, bu yerga reshotka. Tomni qilsak endi, mana shu yerda yotaveradi endi. Pastga tushishi ham shart emas. Jetilni qulaylik qilib beraman-da endi. Yaxshi ko'raman u jetillar, bilasizlar, videolarimda ko'rgan bo'lsanglar. Bu yoqqa senga yaxshiroq joy qilib berdim. Qani, bu yoqqa ketasiz. Ke, ortimdan yur, ke. Mana bu yerda seni yotoqxonang bo'ladi. Hal qilmagan ekanman. Mana shu yerdan chiqmay tur. Tushunaymi? Pastga tushib ketsang giysan. Basharingga yo'g'im. Mana bu yerga bo'ylab qo'yay. Mana seni yotoqxonang, bu yerda nitoy uxlash. Mana bunaqasiga bo'ladi. Ili senga bitta sandiq qo'yib qo'yay. Ovqatlarni solib qo'yasan. Okay. Bemalol endi uxlashi mumkin. Pastga nima bor? Basharingga yo'g'im, yaxshi ko'rib qolding. Mana uni ustiga chiqib qolgansan. Bu yoqqa ketasan. Men senga o'lib mana yerga uy qilyapman. Sen birovning uyiga borib ketasan. Mana shu yer seni yotoqxona. Pastga tushib ketma. O'laydi. Mujik. Xo'p, endi bolalar biza mana shu yerni ham yaxshiroq qilishimiz kerak. Buni turishini qaranglar. Bu yerga kim kiradi? Xo'p, bu yerga yorug'lik kerak. Hech bo'lganda umuman qorong'u bo'lib ketadi bu yer. Xo'p, mana bu yerga bitta qo'ysak. Yo'q, stop. Mana bu yerga bitta va uyning ichiga bitta. Okay, chotki, boshqa hech joy kerak emas. Bitta joylarni ham biza yorug'roq qo'ysak, mana bu yerga qo'yib bo'lmaydi. Mana bu yerga bitta, mana bu yerga bitta va mana bu yerga bitta. Okay, bu yerlar chotki, mana bu daraxtni qaranglar. What the fuck? Nima bu cho'pdan qilinganmi? Buni pusti. Okay, buni qaranglar. Birinchi sivilizatsiyamiz uje takoy bo'lib ketdi. Jetlarim yo'qolib qoldi o'yladim. Lekin bular ertalab ham uxlayapti. Qani tushunishim mumkin? Davay kech chiqib ko'raylik-chi, kechga uxlaykanmi? Butunlay kech bo'ldi. Endi ertalab bo'lishini kutishim kerak bular turish uchun. Nima bo'lgan bular ya? Ertalabda uxla. Necha kechqurun ishlaramiz bo'lmasam, qorong'u joylarga yorug'lik qilib chiqamiz. Okay, mana va mana bu yerga ham bitta chiroyliroq, yorug'roq joy qilib qo'yamiz. Mana, to'xtanglar, o'rtadan qolgan. Shuning uchun mana bu yerga ham bitta qilib qo'yamiz. Go, mana chotki. Endi mana shu yerga bitta kerak ekan. O'z ba'zan yorug'roq tursa yaxshiroq, chunki ko'rinmaydi kechga nimalar qilayotganimiz. Xo'p, mana tepaga ham qo'yish kerak ekan bir ikkita. Mana bu yerga bitta qo'yamiz. Mana bu yerga tushayotgan joydan bitta qo'yamiz. Mana chotki. Mana ular yo'qolib qolgan ekan, sal uzoqroq ketsam qaranglar. Necha. Mana bu yer ham buzilgan turibdi-yu bu yer. Mana shu yerni ham to'g'rilab qo'yaylik. Obunachilar, bolalar, xavotir olmaylar. Bu kanal ancha-munchaga sotilmaydi. Bu kanalni sotish uncha niyatim yo'q. Chunki kanalda biz o'z imperiyamizni oxirigacha davom ettirishimiz kerak. Sizlar bilan birgalikda va sizlar nima qilishimni aytib ketasizlar kommentariyada va men tanlab videoda bu ishni qilaman. Mana shu yerlarga ham kerak ekan-u. Ozgina yorug'roq qilib qo'yaylik bu yerlarni ham. Okay, chotki. Mana bu yerga ham bitta pul yetadi. Bizning imperiyamiz halicha imperiyam bo'lmaydi. Qishloqchamiz tayyor hozircha. Kerakli narsalarga ega bo'lmadi haligacha, lekin bu yerda bizda shaxta yo'q. Shaxtani nima qilamiz? Kecham bo'lgan hozircha. Bu mana buni qaranglar. What the fuck? Mana bu yerda dahshat strukturalar bor. Bolalar, bularni nima qilmayman? Ismini chiqib ketibdi ularni qo'yish. Xo'p, o'tirgichlar, ko'chada o'tirgichlar bor, skameykalar bormi-kan? Musor yashik bor ekan. Yaxshi. Musor yashikni mana bu yerga qo'ysak, bu nimani ko'rsatyapti? Bolalar, musor yashik
ishlar ekan ham. Okey, musor yashik yaxshi. Va mana bu yerga bitta musorlarni qo'yatasizlar. Endi biza o'tirgich joy qilishimiz kerak. Bu bo'lmaydi lekin. Mana bu nima edi? Nima bu? Wow, what the fuck, nima bu? Bu bir-biriga ulayotgan narsa ekan bu narsalar. Mana bu yerga kirish joyiga mana buni qo'yib qo'yamiz. Dahshat bo'ling. Men o'ylaganimdan ham zo'r narsalar bor ekan buning ichida. Mana buni qaranglar. Tova, qo'yiladimi bu? Yo'q, qo'yilmas ekan. Ovqat pishirish uchun ekan bu faqat. Xo'p, okey bolalar. Skameykalar yo'q ekan. Shuning uchun oddiy stol qo'yaveramiz. Ana va dam olayotgan joy ham qilishimiz kerak bolalar. Biza mana mashinalarni qaranglar. What the fuck? Hali biza mashinalar rivojlanishiga ham boramiz. Bu mashinalarga qaranglar dahshatligini. Wow, aynan jitillar uchun chiqarilganda. Qaranglar, dahshat u, ha? Qoch yo'llar, avariya. U tipaga ham chiqib ketar ekan, qaranglar. What the fuck? Menga yo'qdi bu lekin mashinada. Buni qanday buzaman? Menimcha mana shu bilan buziladi. Buzilmayapti. Bu devorlar buzib kelyapti. Bitta bosib qo'ysa bo'ldi ekan. What the fuck? Demak, buzishni ham bildik. Hal bular qaranglar, dahshat narsalar bor buning ichiga. Mana bular nima edi? Bular qo'yib bo'lmas ekan. Okey bo'ldi. Biza hali mashina rivojlanishiga ham borishimiz kerak. Mashinalarni ham rivojlantirishimiz kerak bo'ladi. Lekin hali biza mashinani qo'ya olmaymiz, chunki u avlodga bo'lganimiz yo'q. Mashina avlodiga hali boramiz. Mana bu yerlarga ham yorug'lik kerak. Endi biza obunachilar mana bu yerni qaranglar, chotki bo'ldi. Endi bizaga o'tirayotgan joy kerak. Yaxshiroq dam olayotgan joyimiz kerak. Televizor. What the fuck? Bo'ldi, televizor. Televizor bor ekan buning ichida. Xo'p, qo'yib ko'raylik-chi. Wow, pult bilan yoqamiz. Yo'qal, men yoqilmayapti. Wi-Fi ulash kerakmi? Missing of power. Stop, mana bu ham bor ekan, Eshik qo'ng'irog'i. He, nima bu? Buni ham tushunmadim. Bu narsalar o'ylanib ishlangan ekan, Wow, tualetlarni qaranglar. Golden tualet. Bu emas. Yo, wow. Qalaysizlar? Bularni ham keyinchalik qo'yamiz. Hozircha bular tualetga chiqmasa kerak. Endi biza mana bu yerda o'tirayotgan joy qilishimiz kerak. Mana va o'tirgichlarni, ko'chada o'tirgichlar, ya'ni skameykalar yo'q ekan. Shuning uchun bulardan ham foydalanmaymiz. Oddiy zina qo'yamiz bolalar. Mana bu yerga ikkita, bu yerga ikkita, bu yerga ikkita, mana bu yerga qo'ymaymiz. Okey, mana chotki bolalar. Mana shuni ham o'zi zo'r. Uncha dahshat ham bo'lib ketish shart emas. Mana shu ham yetarli. Hamma uxlayotibdi. Ertalab ham bo'lmayapti. Qachon ertalab bo'ladi? Necha kechga ishlayveramiz? Bolalar, biza keyinchalik dahshat modlar ham qo'shib tashlayveramiz. Albatta sizlarning fikringlarga qarab. Xo'sh, mana bu yerga eshik qilsak, eshikda o'zi chotki turibdi. Mana bu yerda endi biza yopishimiz kerak. Yopishimiz kerakmikan o'zi degan savol bor. Bu yerda nima qilamiz biza? Xo'p, u yoqdan shaxta izlab ko'raychi. Shaxta bormikan bu yerlarda? O'zi kecham bo'lgan, kechga izlash shart emas. Shuning uchun biza hozir bu yerni qanaqadir kasb joyi qilamiz. To'xtanglar, biza tayyorlantirayotgan joy qilishimiz kerak. Biza hali kimdirlar hujum qilib qolsa, bizada armiya yo'q. Biza armiya ham qilishimiz kerak bolalar. Mana shu yerni kichkinagina armiya qilaveramiz hozirchalik bu yer. Hali biza kattaroq armiya ham qilishimiz mumkin. Lekin bizga hozircha yetaveradi. Mana bu yerga kamon otish joyi, ikkita ham yetaveradi bular. Ko'p ham ketish shart emas. Mana bu yerga. Okey. Endi sandiq, chest. Xo'p, mana bu yerga ikkita sandiq qo'yamiz. Mayli, necha bitta ham yetaveradi. Xo'p, ikkita qo'yaveramiz. Endi qizil kerak. Qizil blok. Mana bu yerdan otish mumkin deyilgan bo'ladi. Mana shu yerdan otsa bo'ladi va keyinchalik uzoqroqdan bitta qo'yamiz, chunki qiyinlashib ketaveradi otish maydoni. Let's go. Mana bu yerdan bitta otsa bo'ladi, mana bu yerdan bitta otsa bo'ladi. Ya'ni bu yer endi boshlanayotgan odamlar uchun otilayotgan joy. Kamon qo'yishimiz kerak endi biza. Xo'sh, mana bu yerga barcha kamon o'qlarini joylashtiramiz, har xilchasiga qilib. Bunisini ham joylashtiraveramiz. Hamma joyda o'qlar bo'ldi, все. Takoy, dahshat. Endi biza mana bu yerga bitta kamon va mana bu yerga bitta kamon qo'yamiz. Menimcha zo'r bo'ldi. Mana qaranglar, dahshat. Mana shu yerdan otsa bo'ladi. Animatsiyasini qaranglar. Qo'l animatsiyasini qaranglar. What the fuck? Men o'zim dahshatman, necha. Endi biza bolalar armiyani keyinchalik kuchaytiramiz. Hozircha biza prosta qurib qo'ydik. Endi urayotgan joy qilishimiz kerak. Ya'ni tayyorlanayotgan. Xo'p, mana bu yerga ikkita qo'ysak, bunda oddiyroq kiyintirilgan bo'ladi va zombi boshini qo'yib qo'yamiz. Xo'p, bunisiga esa ozgina qiyinroq, ya'ni kuchliroq kiyintirilgan bo'ladi bunda. Mana qo'liga qilich bersa bo'lmaydimi buni? Bular qo'liga qilich bersa bo'lmas ekan-da. Takoyroq turardi. Endi bu yerga qilich qo'yib qo'yamiz bola sandig'iga. Yo, mana bular nima edi? Dahshat narsalar bor. Mashina orqasiga qo'yilayotgan sandiqlar ham bor ekan. Xo'p, mana bu yerga turadi bu qilichlar. Har xil qilichlar qo'yib qo'yamiz-chi. Xo'p, hamma qilichni solib qo'yamiz, hamma qilichdan foydalansa bo'ladi. Xo'p, endi biz bu yerni qilib bo'ldik bolalar. Barcha armiyaga kerakli narsalar shu yerda, mana bu yerda tayyorlanadi. Mana bu yerda kamon otishni o'rganadi bolalar. Yana nima qilsak bo'ladi biz armiyaga? Men hozircha bilmayman. Armiyani
qurilganini ham, mana bu yerga nimalar qurishni ham sizlar kommentda yozib ketinglar. Men aynan hammasini ko'rib chiqaman. Bo'ldi, biz bu yerni qilib bo'ldik. Va endi bizga ertalab bo'lganda bitta askar kerak bo'ladi. Mana bu jetilni biz askarlikka qo'yamiz, chunki bu hech qanaqa ishsiz yotibdi, faqat yotishdan boshqa narsani bilmaydi. Endi bizga bolalar ikkinchi qavatlarni qilaylik. Mana bu yerlarga ham ikkinchi qavat qilishimiz ham mumkin. Bizda ancha ko'p narsa qilish imkoniyati bor, lekin biz hozircha kichkinaroq narsalarni qilishimiz kerak. Mana bu yerda ya'ni kattaroq eshik qilamiz, ya'ni kirish joyi. Xo'p, mana bunaqa bo'ladi va mana bu yerdan ham xuddi aynan shu yerdan mana bu yerdan qilsak, xo'p, bitta kichkinaroq. Endi bu yerni takror qilishimiz kerak. Mana chotki. O buni ochiladi. Bu yer qishloqqa, ya'ni bizning imperiyaga aynan kiritgan joyimiz bo'ladi. Ya'ni mana bu yerlar uncha kirilmagan. Bu yerlarga oddiy narsalar quramiz, lekin mana bu yerda ancha jiddiy joy bo'ladi. Mana buni olib tashlasak, buni bunaqa qo'ysak, buni bunaqa, let's go. Mana hozircha bo'laveradi, lekin bu ham uncha yaxshi chiqdi deya olmayman-ku. Ozgina o'zgartirish kerak deylik hozircha. Mana buni buzib qo'yamiz. Mana bu yerdan qilsak, chotki. Bu bizning kirish joyimiz. Endi chotki bo'ldi va ozgina yorug'lik qo'shaylik bu yerga. Mana bu yerga bitta, mana bu yerga bitta. Okey, mana buni qara, dahshat chotki. Endi mana bu yerlardan kirish joylarini yo'qotishimiz kerak. Nima qilsak bo'ladi? Rishotka qo'yamiz. Oddiy rishotka qo'yaylik. Oddiysi yaxshi bo'ladi. Mana ikkitadan bu yoqda. Mana bu yerni ham devor qilib yorishimiz kerak biza. Bu yer devor emas. Okey, mana va bu yerga ham ikkita rishotka. Chotki. Bundan yaxshisi bo'lmaydi. Yoki yana o'zgartirish kiritamizmi yoki? Okey. Chotki. Shunaqa qilsa yaxshimi? Yo'g'ini ham qo'yamiz. Dahshat chiqdi bolalar. Bu yerga kelgan odam mana shu yerni ko'rgandan o'sha negerlar bosganda o'ylaydi. Let's go. Mana bolalar. Bundan zo'ri bo'lmasa kerak. Bu eng zo'r kirish joylaridan biri. Bu yerga biza bitta odam ham qo'yib qo'yishimiz kerak. Ya'ni kelgan ketgan odamni ko'rib turayotgan. Uning uchun bizga mana bu yerda bitta bazacha kerak. Ya'ni security odam. Kelgan ketgan odamni qarab turayotgan odam. Mana bu yerga bitta rishotka. Buni olib tashlashimizga to'g'ri keladi. Keyinchalik qo'yamiz. Mana. Tomini yo'polsa endi zo'r. Mana bu yerga endi ozgina o'zgartirishlar kiritamiz. Mana bu yerdan qilamiz. Mana chotki. Bu yerga kirish chiqish joyi. Mana takoy. Mana buni endi kirgan chiqqan odamni kuzatib turayotgan joy desa bo'ladi. Endi bitta switchcha bu yerga chotki. Bu yerdan emas, mana bu yerdan. Necha bu yerdan emas, mana bu yerdan. Nima deydi buni? Qo'riqlovchi. Qo'riqlovchi emas, qorovul. Da. Qorovul deydi bu yerdagi turgan odamni, u ketgan chiqqan odamni kuzatib turayotgan. Xo'p, ertalab ham bo'lmayapti. Nima bo'lgan? Bular ertayu kecha uxlayapti. Nima bo'lgan bular? Time set 0. Turinglar ertalab bo'ldi. Yotaverasizlar. Yotoqxonalar buzib chiqishim kerak. Mana bular yo'qolib qolyapti sazorroqqa bo'lsa. G'irt bo'lmagir zona ekanda. Ertalab ham kecha ham yotaveraylik. Turinglar, bashsharaylar o'g'im, yotaver ekan odam degani. Biz o'zgina rivojlanishimiz kerak bo'ldi. Nima desam bo'ladi? Yotoqxona. Nima sen hech kimsan? Mana bunga kim qarayapti? Tipaga nima bor senga? Mana bu ham turmayapti. Turay kerak. Sen ishing pastda. Bazamizga bolalar biz metka qo'yib qo'yishimiz kerak. Okey, mana bu yerga biz o'z metkamizni qo'ydik. Endi qayerga ketsak ham bu ko'rinib turaveradi. Biz yo'qolib qolmaymiz endi qayerga ketsak ham. Bolalar kimdir vaqtni to'xtatib qo'ygan bu zonada. Endi esa men bu blokni topa olmadim. Bu yerda faqat ertalab qilsak faqat ertalab bo'ladi, kech qilsak faqat kech bo'ladi. Bular yana uxlaydimi hozir yotoqxonani qo'ysam? Uxlamayapti, yaxshi. Uxlaydi. Erkaklar, uxlashni unutmanglar. Ertalab bo'lgan hozir. Mana bu yerga ikkita qo'yib qo'ying. Uxlamaylar. What the fuck? Yotoqxonasiz qilamanmi deyman bu yerdan. Menimcha imperiyada yotoqxona bo'lmaydiganga o'xshaydi. Chunki bu yerda umuman kit tushmaydi bolalar. Barcha ishda bo'ladi. Demak, bu yerda umuman yotoqxona qo'ymaymiz. Nomiga bo'lsa ham qo'ymaymiz. Chunki bular faqat uxlayotadi. Okey, bu yerda ishlar yaxshi. Demak, biz yotoqxona o'rniga boshqa narsalar qo'yamiz. Boshqa narsalar bilan bezatamiz bu yerdan. Bizda bezatish uchun shuncha strukturalar bor. Davay tualet qo'yib qo'yamiz buni uyiga. Okey. Uxlayotgan payting tualetga o'tirib uxlaysan endi. Barcha yotoqxonalar o'rniga tualet qo'yib chiqamiz. Okey, buni qaranglar. Takoy idea. Mana bu yerda ham ikkita tualet, bir tualetxona bo'ladi. Ochiq oydin tualet qaranglar. Necha sizlar bo'laveradi, tushunarli? Asam tiyib yana tualetga o'tirib uxlayvermaylar. Bo'ldi, endi biz o'zimizni birinchi odamimizni qilamiz, ya'ni birinchi askarimizni yaratamiz. Ya'ni kim? Sen bechara o'zi ishsizamsan, endi askarsan, bu yerga sen boshliqsan. Basharangga o'g'im, nima qilyapsan sen? Okey, bu xalqdan tayyorlanishga kirib ketdi. Mana bu ham ishsiz ekan. Okey, sen ham endi askar bo'lasan. Ikkita askarimiz bor bizning hozircha. Endi bular imperiyani saqlab turadi, ikkita bo'lsa ham. Men kimdirlar kelib qolsa, masalan, qaranglar, zombini olaylik. Bilmasdan zombi bizning imperiyamizga kirib qoldi va mana o'zi baby zombi xalqdan va bular uje ishga kirishib ketdi. Let's go. Okey, ular bizning ikkita zombi bo'lsa ham uje ular o'ldiraveradi. Go, kim yutadi? Go. Albatta biz yutamiz, chunki bizning askarlarimizga shuncha sharoit qilib qo'yganman men. Okey, sizlar yeplayapsizlar. Ovqatdan momo bo'lmaydi. Tepaga chiqsanglar uje ovqatlar ham tayyor. Ovqat qo'ymaganman mana buni ichiga. Non qo'yib qo'yaylik. Go'sht bilan non qo'yamiz bu yerga. Let's go. Okey, mana shu yerdan endi ovqatlarni olishim mumkin. Sen bu yoqqa nima qilyapsan? Tushib ketsang bilasanmi? Men qancha boshim bilan javob beraman.
Qilla uje imperiyani yaratayapman. Okey, yana qayerlar musor turibdi bu yerlarda? Tualetxonalar yaxshi. Xo'p, mana bu yer ham yaxshi. Kim endi mana bu yerda ishini bajaradi? Kim yana bo'sh? Boshqa bo'sh odam qolmadimi? Biz yana 7 dan ko'paytirishimiz kerak edi. Obunachilar, bizda odamlar juda kam qolyapti. Mana bular kim? What the fuck? Sen kimsan? Menga sen kerak emassan. Xo'p, bu qanaqa jitel ekan? Kimsan sen? Sen ozgina o'xshar ekan, seni qorovulga, lekin keyinchalik seni tanlab olaman. Bu kim? Bu chupon, bu kerak emassan sen ham. September. Kim bu? Oddiy erkakmisan? Oddiy odam. Bal turursin bu. Bu oddiy odam. Bu-chi? Bu boyaniki, yana sen kerak emassan. Bu kim? Bu ham chupon. Obunachilar, men bolalar mana bu yerga odam topdim, mana bu. Bu qorovulimiz demoqchi edim. Bu yo'qki, senga o'rin yo'q biga. Sen odam emassan, bizning imperiyadan emassan. Xo'p, mana bolalar. Qorovulimiz kelgan ketgan odamni surishtirib turadi. Bunga bitta kitob berib qo'yaylik. Okey, mana. Xo'p, mana bu yerga sindirib tursam qochib ketmaysan, tushunarlimi? Basharingga shapaloq uraman qochib ketsang. Okey? U erkak. Sen kelgan ketgan odamga qarab turasan. Qonachiga o'xshab qolding-ku, lekin ate nima farqi bu? Mana shu yerga yozib qo'yasan, kim kelgan, kim ketgan, tushunarlimi? Okey. Obunachilar, endi biza nima qilishimiz kerak? Bizada qaranglar, ikkinchi qavat bu. Bu yerda ovqatlar bo'ladi. Sizlarga eslatib o'tayman yana boshdan. Bu yerda tualetxona, o'zi yotoqxona bo'lish kerak edi-ku, nimayli. Endi yotoqxonaga bular har doim uxlayapti. Bu yerda oddiy birinchi aholining uyi. Biza hali uy ham qurishimiz kerak. Mana bu yerda esa bizning birinchi armiya, boshlanishidan armiya bo'ldi, bolalar. Endi sizlar menga ideya berasizlar. Bolalar, nimalar qurishim kerak? Menda hali dahshat ko'p modlar bor, mashina modi bor. Lekin bolalar, mashinalarni hali qo'ya olmaymiz. Chunki biza hali mashina avlodiga kelganimiz yo'q. Bizga bitta daraxt kerak, yaxshiroq oddiy daraxt. Bu daraxtlar uje boshqacha ekan. Okey, daraxtni qayerga eksak bo'ladi? Mana shu yerda bitta daraxt ekib qo'ysa zarar qilmaydi, chunki bu yerni qaranglar. O'rtada daraxt turgani yaxshi. Mana okey, chotga o'sdi daraxt ham. Yoki u yaxshi o'smadi. Necha bolalar, sal kattaroq daraxt mayli, taka turibdi. Necha indamaymiz. Xo'p, endi bunga ozgina yorug'lik qo'shamiz va bo'ldi bolalar. Bizning birinchi imperiyamizning seriyasi menimcha tugaganga o'xshaydi. Va menda boshqa ideyalar qolmadi. Endi barcha ideyalarni sizlar berasizlar. Biz hali bu yerga juda ko'p narsalar qilishimiz kerak. Biz boshqa joylarni egallab olishimiz kerak. Mana bu yerlarga kelishimiz kerak. Bosib olishimiz kerak bu yerlarni. Bu yerlarda hali dahshat chiroyli joylar bor. Bu yerlarda ham ikkinchi qavatlar qaranglar, tepaga chiqib ketayotgan joylar bor. Biz bu yerlarni ham bosib olishimiz kerak bolalar. Albatta sizlarning ideyalar bilan biz hozircha mana shu yerni nima qilishimiz kerak. Biz boshlanishimiz o'zi ancha narsa qilib qo'ydik. Va mana buni buzib taylaylik. Bu nima bo'lmag'ur narsa-yu. Oddiy daraxtga bunaqa narsa bo'lmasi kerak. Oddiy daraxt qilib qo'yamiz. Mahalliy daraxt. Buni buzib taylaylik. Kerak emas. Mana shu chotkiroq va yoki cho'pdan ko'ra, mana chotki, vo. Mana buni daraxt qilsa bo'ladi. Bunga ham yorug'lik ozgina chotki. Yorug'lik ko'payib ketdi-yu, necha ozgina olib taylaymiz. Endi bolalar, bu yerga sizlar nima qilishni aytasizlar. Men o'sha ideyalarim tugadi. Bu yerga bayroq qo'yamiz, o'z bayrog'imizni yaratamiz. Hali sizlar bilan birgalikda qanaqa bayroq? Albatta sizlar buni yozib qo'yinglar kommentariyaga. Bu kanal uncha-munchalik sotilmaydi, aytib qo'yay. Bu kanalni sotish niyatim ham yo'q hali. Obunachilar, albatta bu sivilizatsiyani sizlar bilan birgalikda biz takoyroq qilamiz. Xayr bolalar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.